İnsan uchun eng og'ir sinov farzand sinovi bo'ladi, xotin bola chaqaning sinovi bo'ladi. Haqiqatan. Chunki u muhitdan ajralmaydi u. Biroq bitta oshnangiz bor edi, sizni chalg'itayotgandi, undan qutulib olsangiz bo'ladi. Sen bilan ko'rishmayman qaytib. Ha? Aloqani uzib qochib qutulsangiz bo'ladi. Ishxonada holat chatog'ida ishdan bo'shab boshqa ishga o'tib ketib chora ko'rsangiz bo'ladi. Lekin oiladan qayoqqa qochib ketasiz oilada? Oila, xotin, bola-chaqa u sizning hayotingizni asosiy qismiga aylanadi, iloji yo'q. Uning fitnaligi nimada bo'ladi desa, uning fitnaligi sizni Allohning yo'lidan, zikrdan, ibodatdan to'ssa, ana o'shanda fitna bo'ladi. Va sizni u, demak, yaxshi ishlardan chalg'itsa, bu fitna bo'ladi. Agar ular uni siz yaxshilikka tarbiya qilsangiz, unda u sizlarga ko'mak, sizga u ko'makchi bo'ladi. Mol dunyoning fitnaligi ham shu. Mol dunyo ham agar Rasululloh alayhissalom aytganlar, bu dunyo deganlar uni to'g'ri topib joyiga sarflagandan boshqa uchun fitnadir deganlar. Dunyo o'zi fitna. Istisno kimga? Uni halol topib halol sarflagan mustasno. Boshqa hamma bu dunyoning, demak, dunyoning zarariga uchraydi. Uning yomon oqibatiga.